is my true religion, my reason to be. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم عزيزlar, muxlis va muxlisalarimiz, tasadduq ya Rasululloh sallallohu alayhi va sallam turkun suhbatlarimiz davom etar ekanmiz. Siz azizlardan uzr so'ragan holda yana bir bor fikrimizni aytib qo'ymoqchimiz. Azizlar, biz Rasulimiz alayhisolatu vasallamning hayotlarini nihoyatda qisqa holatda bayon beryapmiz. Agar imkoniyatimiz bo'lganda edi, har bir kunlarini, har bir daqiqalarini, har bir olgan nafaslarini birgalashib eslab, xursand bo'lgan joylarda xursand bo'lib, qayg'u ko'rgan joylarda qayg'uga botib, kulgan joylarda kulib, yig'lagan joylarda yig'lab o'tirardik. Lekin vaqtimizni e'tiboridan biz nihoyatda qisqa qilib aytyapmiz. Va yana shuni aytib qo'yishimiz kerakki, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning tarixlari, oilalari, farzandlari haqida kitoblarda juda ham ko'p voqealar, hodisalar berilgan. Afsuski ba'zan mubolag'a bo'lganlari ham, ba'zan uni ichida sahih bo'lmaganlari ham bor ekan. Hatto bizni o'zimizni tomonimizdan ham ba'zan bundan 20-25 yil muqaddam hali internet, hali bunday taraqqiyot bo'lmasdan turib, qo'limizga tushgan har qanday arab tilidagi kitobni sahih bo'lsa kerak degan umid bilan, gumon bilan o'qib, hatto mau'iza qilgan holatlarimiz ham bo'lgan ekanki, hozir bilsak uni ichida juda ko'p voqealari to'qima yoki mubolag'a elkan. Alloh bizni o'zi kechirsin. Lekin hozir endi azizlar, taraqqiyot shunday rivojlandiki, biz internetda o'zida o'tirib qaysi so'zi to'g'ri-yu, qaysi noto'g'riligini bilib olish imkoniyatini topyapmiz. Shuning uchun ba'zan so'zlarimiz avvalga aytgan mau'izalarimizga munosib kelmasa yoki ba'zi domlalarning tarixiy voqealarni bergan bayonlari bizniki boshqalari to'g'ri kelmasa, buni to'g'ri tushunishlaringizni xohlagan bo'lardik. Maqsadimiz tarixiy tortishuvlar emas. Maqsadimiz siz bizga Rasulimiz alayhisolatu vasallamning hayotlarini o'rganib, muhabbatimizni ziyoda qilishlikka ta'lim olmoqlikdir. Modomiki shunday ekan, biz Rasulimiz alayhisolatu vasallamning hayotlarida bo'lib o'tgan muhim voqealardan birini bugun eslab o'tmoqchimiz. Zero buni gapirish juda og'ir azizlar. Bugun sizlarga aytib bermoqchi bo'lgan voqea qalbimizni larzaga keltiradi. Chunki Rasulimiz alayhisolatu vasallamning hayotlaridagi eng oxirgi og'ir sinovlardan bittasi edi. Ma'lumingizki, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam hamma farzandlaridan bu dunyodan o'tishdan oldin judo bo'lganlar. Faqatgina Fatima onamiz Rasulimiz alayhisolatu vasallamdan keyin 6 oy yashab olamdan o'tganlar. Ungacha hamma farzandlarini o'zlari qabrga qo'yganlar. Ha azizlar, qiyinchilik, zahmatdan namuna bo'lgan bu zot-i babarakot bizga farzandlardan judo bo'lishlikda sabr qilishlikni ham o'rgatib ketdilar. Farzanddan judo bo'lishlik og'ir ekanligini farzandidan judo bo'lganlar biladi. Qizlarini birma-bir qabrga qo'ygan, har birlarining janozasini o'zlari o'qigan Rasulimiz alayhisolatu vasallam 60 yoshga kirganlarida Mariya Qibtiya onamizdan dunyoga kelgan o'g'illari Ibrohimdan ayrilishlari og'ir imtihon edi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Xadicha onamizdan boshqa biror onamizdan farzand ko'rmadilar, lekin Alloh azza va jalla asli misrlik bo'lgan Muqawqis tomonidan sovg'a qilib berilgan joriya bo'lgan Mariya Qibtiya radhiyallohu anha onamizdan bir farzand ko'rgan edilar. Farzandlarini bobolari ismlari Ibrohim alayhisalomga qiyoslab Ibrohim deb qo'ygan edilar. Shu darajada xursand bo'lib ketgan edilarki, hammaga e'lon qilgan edilar: Alloh menga o'g'il berdi, Alloh menga farzand berdi deb hammaga aqiqalar qilib uni ismini Ibrohim deb qo'ygan edilar. O'g'illarini emiz berishlik uchun shahar chetida Madinaning janubidagi bir temirchini ayoliga bergan edilar. Tez-tez bolasini ko'rgani borib turar edilar. Ba'zan o'zlari borardilar, ba'zan Anas ibn Malik radhiyallohu anhu hamroh bo'lardilar, ba'zan ba'zi sahobalar hamroh bo'lardilar va ular Rasulimiz alayhisolatu vasallamda o'g'illari Ibrohimga qay darajada muhabbat ko'rsatayotganini ko'rib havas qilardilar. Rasulimiz alayhisolatu vasallamning o'g'illari Ibrohim 15 oylik yoki 16 yoki 18 oylik turli xil rivoyatlar bilan 2 yoshga yetmagan bir holatga ekanliklarini aytadilar. Abdurrahmon ibn Avf radhiyallohu anhu bilan bordilar. Borganlarida ne ko'z bilan ko'rilsinki, o'g'illari Mariya onamizning quchoqlarida oxirgi nafasni olayotgan edilar. Rasulimiz alayhisolatu vasallam kirganlarida ko'zlarini quvonchga to'ldirgan bu farzandlari endi ona qo'lida oxirgi nafasni olib turibdilar.
eng shirin yosh, eng go'zal yosh farzandi bor otalar bilamiz. Bolamiz 1,5 yashar, 2 yashar bo'lgan mahalda shunday chiroyli bo'lib ketadi. Tillarini, ba'zi harflarini talaffuzlarda buzib gapirishlari ham unga yarashadi. Erkalanishliklari, otani bo'yniga osilishliklari, bolamizdan chiqayotgan jannat hidlari qanchalik darajada huzur halovat qilishligini hammamiz bilamiz. Endi mana shu yoshda bunday boladan ayrilish musibatini og'ir ekanligini ham qalbimiz bilan his qila olamiz. Rasulimiz alayhisolatu vasallam kirib qarasalar, o'g'illari shu holatda turibdi. O'g'illari oxirgi nafasni olyapti. Nafas olishlik, nafas chiqarishlikka qiynalyaptilar. Nafas bo'g'ilib chiqyapti. Rasulimiz alayhisolatu vasallam buni ko'rib qiynalib ketdilar. Moriya onamiz payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni qo'llariga olib bolasini berdilar. Rasulimiz alayhisolatu vasallam qo'llariga olar ekan, ko'zlaridan yosh oqib yig'ladilar. Bu holatni ko'rgan Abdurrahmon ibn Avf radhiyallohu anhu hayron bo'lib, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, yig'layapsizmi?" dedilar. Ya'ni Rasulimiz alayhisolatu vasallam o'lim bo'lganda, musibat bo'lganda yig'lashlikdan qaytarardilar. Shuning uchun yig'layapsizmi deb qoldilar. Shunda Rasulimiz alayhisolatu vasallam Abdurrahmon ibn Avfga qarab, "Ya ibn Avf, innaha rahma." Yig'layotganim bu rahmdandir. Chunki payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam yig'laganda Alloh bilan urushib, janjallashib, yoqa yirtib yig'lashlikdan qaytarardilar. Lekin endi Rasulimizning yig'lashliklari, ko'zdan yosh oqib yanoqlarini uyutishliklari bu rahmat yig'isi, rahm yig'isi, bu otalik mehri edi. Payg'ambarimiz alayhisalom qo'liga bolalarini, o'g'illari Ibrohimni olar ekan, unga qarab, "Innal ayna tadma wal qalb yahzan." Ko'zlar yoshlandi, qalblar mahzundir. "Va la naqulu illa ma yurdi robbana." Ammo biz Robbimiz rozi bo'ladigandan boshqa gapni gapirmaymiz. "Inna bi firaqika ya Ibrohim la mahzunun" dedilar. O'g'illariga qarab, "Ey Ibrohim, ko'zlar yoshlanmoqda, qalblar mahzun bo'ldi, ammo Alloh rozi bo'ladigan so'zdan boshqa gapni gapirmaymiz. Sendan judo bo'layotganimizdan xafamiz bolam" dedilar. O'g'illari Ibrohimni olar ekan, "Bolam, Allohning taqdirida rozi bo'lishlikdan boshqa narsaga meni qo'limdan hech narsa kelmaydi" dedilar. Bolalarning yuzlariga yuzini bosib turdilar. Shu holatda o'g'illari Ibrohim olamdan o'tdilar. Rasulimiz alayhisolatu vasallam bundan qattiq mahzun bo'ldilar va albatta ko'zlaridan yosh oqizdilar. O'g'illari Ibrohimni mana shu joyda sahobalar yuvdilar, kafanladilar. Va Rasulimiz alayhisolatu vasallam o'zlari janozasini o'qidilar. Qanchalik og'ir imtihoni azizlar. Kechagina ko'ngillariga xursandchilik berib turgan, ko'zingizni quvonchi bo'lib turgan farzand uchun o'zi otani janoza o'qishligi qanchagam og'ir imtihon. Rasulimiz alayhisalom shuni qildilar. O'g'illarni qabriga qo'ydilar, ustiga suv sochdilar. Keyin qabriga qarab aytdilarki, "Ey Ibrohim bolam" dedilar. "Hozir sana oldinga 2 farishta keladi. Ular so'rasalar, Robbim Alloh degin, payg'ambarim otam Rasululloh sallallohu alayhi vasallam degin, dinim islom dini degin" deb aytib turuvdilar. Orqada Hazrat Umar radhiyallohu anhu ni yig'lab yuborgani eshitildi. Rasulimiz alayhisalom hayron bo'lib, "Ey Umar ibn al-Hattob, nega yig'layapsiz?" dedilar. Shunda, "Ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, bolangiz hali go'dak edi, balog'atga yetmagan, uni gunohlarini yozilishlikka qalam ishlamagan. Sizdek ulug' zotni farzandi bo'lib dafn qilgan bolangizga hozir farishta kelib so'roq savol qiladi deyapsiz. Men esa balog'atga yetganman, qalamlari yozilgan, men sizdagi otasi yo'q bo'lgan zot qabrga kirganda nima qilaman?" deb yig'ladilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam mana shu mahzunlik bilan qabrdan qaytdilar. Ertasiga hatto quyosh tutildi. Odamlar o'sha quyosh tutilganidan qo'rqib ketib, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning o'g'illari Ibrohimning vafotidan quyosh ham tutildi deb aytdilar. Shunda Rasulimiz alayhisalom minbarga chiqib, "Quyosh va oy Allohning alomatlaridandir. Bu biror bir kishi olamdan o'tsa yoki tug'ilsa tutilmas" deb undan qaytardilar. Hatto shu holatda ham insonlarni g'uluga ketishlikdan, haddidan oshishlikdan qaytargan zotga salovat va salomlarimiz bo'lsin. Ha azizlar, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam doimo bizga namuna bo'lgan. Farzanddan ayrilish og'ir. Bugun bu gapni aytayotganimizda bizni farzandidan ayrilgan insonlar ham eshitayotgan bo'lishi mumkin. To'g'ri, bu og'ir musibat. Go'zal farzandingizdan, o'g'lingizdan, qizingizdan ayrilgan bo'lsangiz, Alloh siz azizimizga sabr bersin.
rasulimizdan o'rnak oling. Birma bir farzandlarni qabriga topshirib Alloh rozi bo'ladigan so'zdan boshqa gapni gapirmayman degan rasulimizdan o'rnak oling. Og'ir musibatda Alloh sizga sabrni mana shu zotdan o'rganishlikni nasib qilsin. Rasulimiz alayhisolatu vasallam davrlarida payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning suhbatlariga bir inson bolasini yetalab olib kelar ekanlar. Balog'atga yetgan bolasi bor ekan. Har kun Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldiga birga suhbatlariga olib kelar ekan. Payg'ambarimiz alayhisalom bir kuni suhbat qilayotganda haligi odamning yonida o'g'li ko'rinmay qoldi. Shunda payg'ambarimiz alayhisalom uni chaqirib, "Doim yoningda o'g'ling bilan kelar eding. Bugun o'g'ling ko'rinmadi-ku" deganda u odam yig'lab yuborib, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, o'g'lim vafot etib qoldi" dedilar. Otaning yig'laganini ko'rgan Rasulimiz alayhisalom unga qarab, "O'g'lingni yaxshi ko'rarmiding?" dedilar. "Ha, ya Rasululloh, juda ham yaxshi ko'rardim. O'sha yaxshi ko'rgan o'g'ling u dunyoda sen jannatning qaysi eshigiga borsang, o'sha eshikda oldida seni kutib olishdan xursand bo'lmaysanmi bo'lmasa?" dedilar. Bu esa katta iltifotida azizlar. Bugun biz Rasulimiz alayhisolatu vasallamning bolasidan judo bo'lish musibatini qisqa bir holatda aytyapmiz, ammo bu holatlarni til bilan aytish ojizdir. Rasulimiz alayhisolatu vasallamning holatlarini tushunishlik uchun o'shini ko'zi bilan ko'rishlik kerak edi. Ammo biz eshitib turib shuncha mahzun bo'ldik. Bu mahzunlikda Rasulimiz alayhisolatu vasallamga yelkatosh bo'lgan sahobalardan Alloh o'zi rozi bo'lsin. Va bugungi tarixdan, bugungi voqeadan har kim o'ziga xulosa olib, Allohdan doimo sabrda, qanoatda turishligimizni Alloh nasib qilsin. Va Rasulimiz alayhisolatu vasallamga muhabbat va sadoqatlarimizni ziyoda qilsin. Allohumma solli ala sayyidina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. The love of Muhammad and his family is my true religion.